Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, siz bilan Husan Quronboyev, siz BekTV kanalini tomosha qilmoqdasiz. Aziz obunachilar, videorolikimizning nomidan va rasmidan ko'rib turganingizdek, Aziz Rametov Ahad Qayum bilan, ya'ni gap tortishib qolgan. Hozir siz videorolikni ko'rib tushunib olasiz. Ahad, ko'rib turibsan, hamma bilan urushib seni yoningga olib turibman mana. Orada endi Ahadga ustoz kerak demasam bo'lmaydi. Kirishimdan oldin mana shu mana Sanjar shohid. Ko'rib turibdi, yonimga oling deding. Yonimga oling iltimos deding kirayotganda. Bitta sizsiz deding. Yoningni oldim Ahad. Oz nima deyishim kerak edi? Ha, mana yana oxir nima deb ustoz kerak deb qo'yishim kerak edi-yu Ahad. Mana ahmoqligim hozir hamma mani ustimdan kulyapti o'sha yerdagilar. Butun xalq kulyapti Ahad, vaholanki men sendan qarzim yo'q, seni mendan qarzing bor. Men hozir gapiradigan bo'lsam, Ahad, senga so'z berdim, gapirmayman. Na to pashlo, men butun el oldida kimligingni. Meni-yu bilishadi Ahad, men xalq oldida poklandim, alhamdulillah. Ahad, qo'y, men senga aytaman, jaholat paytimda bo'lganimda, o'sha davnim-davnim bu gaplarni ham aytib o'tirmasdim. Ikkiga bo'lardim, qo'yardim seni. Ahad, sendan iltimosim. İltimosim yaninaman senden. Qo'y, Jahongir akamni o'zini hayoti. Hech kimga osilma. Jamshid akamni o'zini hayoti. İltimos senden. Ijodingni qil. Senga ruxsat berishayotgan ekan, indashmayotgan ekan. Shundan grammatni foydalan. İltimos, ota-onamni hurmati indamay turibman. Rostdan aytaman senga. Aytyapsan-ki, o'tgan safar ham ota-onasini hur. Axat, o'tgan safar nimaga kanitel bo'lganini o'zing bilasan-ku. Seni Shuhrat Mavlonov yoningga olib qoldi. Axat, bo'lmasa 2 ga emas, 3 ga bo'lib olardim seni o'sha. Men senga karlab gapirayotgan joyim yo'q axat. Va vremya affekta odam to'g'ri qizishadi, lekin axat, to'g'risini aytaman. Bu gaplaringga bor-ku, seni 3 ga bo'lib olishgan. Qarochi, senga bitta iltimosim, axat, yalinaman, yolvoraman. Xalqni nomidan, elni nomidan, yurtni nomidan o'sha san yozmagan bo'lsang ham o'sha she'rni, lekin seni nomingdan ketgan, seni kimligingni, afyoraligingni men chiqarib beraman deyman. Axat, u sen meniki 2 3 ta magazindan qarz, uni ichu. Qolgan narsalar qo'y Axat, men bilan vayvayt qilma. Iltimos, sen ham men ham odam alayhissalom avlodlarimiz. Jimgina yashaylik. Iltimos senga. Xo'p, assalomu alaykum. Uzr so'rayman. Sen meni giveawaydagi qarzdorlarimni o'ylama. Ular senga o'xshagan afirist aldoqchi uchirib ketdi. Mana men rozi bo'vordim. Men o'zim 1 yillik reklama qilib qarzlarimdan qutulaman, sen xavotirman. Senga o'xshagan afirist aldoqchilar meni o'rtada qoldir. Menku o'rtada qolganman har doim. Aldoqchilarga o'xshab. Sen primoy afiristsan. Nada bu keltirib beraman sen afiristligini. Sen ota-onamga tiltak qizmang, ota-onam necha yildan beri seni kinolaringni, seni mayli shu bolaga yordam bo'lsin deb tushib berishdi. Padaringga la'nat olib kelmagan unaqa ko'p gapiraveryapsan, bola. 3 ta front ko'rish ochaveryapsan, Gitlerning xatosini qo'ysin. O'zi seni o'zi boringni o'zi xato ko'z bo'ldi, yurishingni o'zi xato. Qarochi, senga o'sha gap, Axat. Chiqqan joyingga priyam tiqib yuboraman, tushundingmi? Ofisingga bordim, qidirib yo'q ekansan. Gap so'zing bo'lsa, primoy gaplashur. Tushundingmi? Qolganlarga uzr minnatdor. Assalomu alaykum. Joningiz sog' bo'lsin. Ijodlaringizga omad. Bizaga siz o'zi bundan qolib ustoz hisoblanasiz. Ahad Qayumga ustoz kerak degansiz-ku o'sha. Bizani endi boshimizda turib, xudo xolasa o'zingiz proyektlarimizga yordam berasiz. Bosh zamon bo'lsin. Tashakkur. Ustozlarimizning boshiga. Men qarada endi. Sani shogirdligingga ham, boshqasiga ham ochiq gap aytaman. Xunuk gap, lekin tupurganim bor. Ochiq gap-da, senga emas o'zi. Bu sohada yo'q. Sanda bitta narsani hurmat qilaman, xolos. Boshqani ham shu bo'lsa kerak. Sani tug'ilib o'sgan yurtingni hurmat qilaman. Sanda boshqa hurmat qiladigan hech nima yo'q, Axat. Shuni bilgin. She'rni ham o'zing yozmaysan, afirishsan, aldoqchisan. Tam hammaga sirlarni ochayotibsan, kim bilan nima, nima qilasan, qo'ysang-chi, maza qilib yurolmaysanmi? Dabroni ovozsan, dabro deb yurolmaysanmi? Nepitlarga o'xshab chertafan chitqiyapsan-ku, Axat, hozir. Qarochi, iltimos sendan jimgina yur. Tug'ilib o'sgan yurtingni obro'sini tushirma. Iltimos sendan u yurtdan buyuk allomalar, buyuk okalarimiz, yaxshi insonlar bor. Iltimos sendan. Xo'p, senga yalinaman. Tushundingmi? Rahmat. Aziz tomoshabinlar, videorolikimiz o'z nihoyasiga yetdi va siz videorolikni ko'rib, albatta nimaga tortishib qolganini tushunib oldingiz degan umiddaman. Va bir nimani aytib o'taman, kanalimda aytib o'tganman, ya'ni doktorlar bilan suhbat loyihasi va bu birinchi sonni men urologiyadan boshladim. Kanalimga o'tib ko'rsangiz, katta bo'lib mixlanib turibdi o'sha videoga ko'rib.
yani rolikimizga bermoqchi savollaringiz bo'lsa, albatta yozib qoldiring. O'sha savollar yig'ilishiga qarab, savollarga javob tarkibida video rolik chiqaramiz. Videoga like bosishni unutmang va kanalda yangi bo'lsangiz albatta obuna bo'ling, yonidagi qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying, yangi videolarni kutib qoling, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Keyingi video roliklarda ko'rishguncha.